Romantichniy nimadir qilishim kerak. Qalbimda, yuragimda jo'shib chiqayotgan sevgimni isbotlashim kerak, lekin afsuski pulim yo'q deysizmi? To'xtang, uyingizda bir stakan kefir bormi? Agar bo'lsa, bu videoni o'tkazib yubormang. Chunki aynan o'sha bir stakan kefir orqali ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan olmali pirog bilan sevgingizni izhor qilib qo'ya qolamiz. Demak, birinchi navbatda xamir qilib olishimiz kerak. Buning uchun unga yumshoq sariyog', tuxum, shakar upasi, shuningdek kefir va razriqli tilla solib xamir qilamiz. Yumshoqroq xamir tayyor bo'lgandan keyin uni 3 qismga bo'lishimiz kerak. Bittasi kichkina bo'ladi, qolgan ikkitasi esa teng bo'lishi kerak. Demak, kichkinasini muzxonaga, qolgan ikkitasini esa xolodilnik ko'ziga 20 minutga qo'yib qo'yamiz. Orada nachinka ham tayyorlab olamiz. Buning uchun olmaga shakarni solib, orada esa limon suvini qo'shib, olmani suvi ketgungacha qovuramiz. Qarabsizlarki, nachinka ham tayyor. Endi esa bitta xamirni xolodilnikdan olib, qopqoq yordamida forma berib bir chetga olib qo'yamiz. Ikkinchi xamirni yoyib, yuraksimon shakl beramiz. Endi esa bizga boyiga o'sha birinchi xamir kerak bo'ladi. Uni ustiga nachinkani solib, chetlariga esa tayyorlab olgan chiroyli yuraklarimizni mehr bilan terib chiqamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib. Keyin esa o'rtasi ochiq qoladi. Aynan shu o'rtasiga boyiga muzxonadagi xamirni qirg'ichdan o'tkazib, sovuramiz. Va yana yuraklarni qo'yamiz va oldindan 170 gradusda qizdirilgan duxovkada 15-20 minut davomida tayyorlaymiz. 15-20 minutdan keyin qarabsizlarki, juda ham mazali, xamirlari kumur-kumur bo'ladigan, sevgiga to'la olmali pirog tayyor. Ishoninglar, rostdan ham zo'r chiqadi va hammani lol qoldiradi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Hammaga yoqimli ishtaha!